Pul yoki sevgi? Sevgi. Adidas yoki Nike? Nike. Conor yoki Habib? Conor. Barça yoki Real? Barça. Galaxy yoki iPhone? iPhone. Arktika yoki Sibur? Arktika. Ipadrom yoki Orizor? Orizor. Rock yoki rap? Rap. Cola yoki Pepsi? Cola. Mercedes yoki BMW? BMW. Video yoki audio? Audio. TikTok yoki TikTok? TikTok. Чики брики йоки дондонзики? Дондонзики. Трамп йоки Путин? Путин. Барча саволларингизга рост жавоб беришга тайёрмисиз? Тайёрман. Ёшингиз нечида? 23 та. Миллатингиз нима? Ўзбек. Ким бўлиб ишлайсиз? Вақтинча бекорчиман, блогер. Олий маълумотлимисиз? Йўқ. Сиз қайси мактабга боргансиз? 278-чи мактабга. Maktab laqabiz. Maktabdagi laqabim Qora. Xizmat qilganmisiz? Yo'q, chorni spiskga tiqib qo'yganman vayankamatni nomerini. Vatanparvarmisiz? Ha, juda ham. O'zbekistonda hamma o'zbek tilini bilishi kerakmi? Hamma bilishi kerak. O'zbekiston o'zbeklarningkimi? Hammamizniki. Birinchi muhabbatingiz? Birinchi muhabbatim maktab payti bo'lgan, 4-sinfdan 7-sinfgacha gaplashganmiz. Parallel sinfdoshim edi u. Moliyaviy jihatdan mustaqilmisiz? O'zimni rasxodlarimni o'zim ko'taraman. Oyiga qancha pul ishlatasiz? 5-6 million. Oyiga qancha pul ishlaysiz? 10-15 million. Siz munojimlar bashoratiga ishonasizmi? Yo'q. Siz Xudoga ishonasizmi? Albatta, Xudoga ishonaman. Siz o'zgi sayyoraliklarga ishonasizmi? Yo'q. Folbinlarga borganmisiz? Bormaganman, bormayman. Ishonmayman. Hayotingizdagi qiz boladan eng qimmatbaho sovg'a? Birinchi kursligimda o'rtoqlarim menga qiz bola o'rtoqlarim kalyan podarka qilishgan kichkina. O'sha menimcha eng qimmat sovg'a. Hayotingizdagi eng qimmatbaho qiz bolaga sovg'a. Men tomonidan berilgan qiz bolaga sovg'a hayotimning eng qimmatbaho. Sovchiligiga borganda bo'lajak turmush o'rtog'imga ayiq, krossovka, shokolad, sipochka i shu narsalar, gul zo'ri. U 2 million 2.5 million atrofida rasxod bo'lgan shunda. Oxirgi marta qachon urushgansiz? Oxirgi marta o'tgan hafta menga komment yozgan bola tanish chiqib qoldi, Cherez Kavota tanish, i men borib u bilan ozgina urushib ketib qoldim. O'g'irlik qilganmisiz? Maktab payti 5-chi yoki 6-chi sinfimda o'g'irlik qilganman, zvachka o'g'irlaganman magazindan. Keyin o'g'irlik qilmaganmisiz? Yo'q, undan keyin o'g'irlik qilmaganman. Nimaga? Voy, nimaga o'g'irlik? Chunki men o'g'irlik gunoh. Qamoqda o'tirganmisiz yoki ROVdagi tushganmisiz? Yo, qamoqda o'tirmaganman, lekin ROVdagi tushganman. ROVdagi, MVdagi ham tushganman. Nimaga? Ikkitasi video roliklar sabab bo'lgan. Bitta video rolikda bitta ayolning nomerlari ketib qolgan. O'sha video rolikni men hozir olib tashlaganman internetdagi hamma profillarimdan. Siz qanchalik rashchiqchisiz? Men slishkim rashchiman. 10 ballik sistemada 10 ball qo'ysa bo'ladi men rashchiligimga. Telegramga ham ulanganman, Instagramni ham ulaganman. Даже telefon nomer meni nomimda постоянно kuzatib turaman. Mashinangiz bormi? Bor, Spark Choco. O'zingiz sotib olganmisiz? Ha, o'zim sotib olganman. Telefoningiz modeli nima? iPhone XS Max i Vertu. O'zingiz sotib olganmisiz? Ikkalovini ham o'zim sotib olganman. Sizga ayol kishi xiyonat qilganmi? Yo'q, ayol kishidan xiyonat bo'lmagan. Siz ayol kishiga xiyonat qilganmisiz? Qilganman. Xiyonatni kim kechirganmi? U kechirgan. Bitta xiyonat qilgandan keyin boshqa qilmaganman, chunki o'sha o'tgan yili bo'lgan u xiyonat, o'shandan beri men romkada yuraman. Siz xiyonatni kechirasizmi? Yo'q, men kechirmayman xiyonatni. Qiz bola deb yig'laganmisiz? Yo'q, qiz bola deb yig'lamaganman, yig'lamayman.
qizga qo'l ko'targanmisiz? Yo'q, qiz bolaga qo'l ko'tarmaganman, ko'tarmayman ham. Qiz bola qo'lini sizga ko'targanmi? Yo'q, chunki men o'zim qiz bolani hurmat qilib qo'yaman, u menga qo'l ko'tarishigacha olib bormayman vaziyatda. Videolaringizda plagiat bormi? Yo'q. O'zim o'ylab topaman hammasini, shuning uchun plagiat yo'q videolarimda. Qaysi qo'pol so'zni tez-tez ishlatasiz? Pashol. Lesbiyankalarga munosabatingiz qanday? Pashol. Gaylargacha? Uchta pashol. Ular bilan nima qilish kerak yoki qanday ularni jazolash kerak yoki jazolash kerakmi ularni? Ya, ular shunaqa bo'lib qolganini o'zi jazo ularga. Jazosini olib olgan. Barcha qizlar pulni yaxshi ko'radimi? Yo, hammasi ham emas, yaxshi qizlar ham bor. Pora berganmisiz? Gaylarga faqat. Narkotiklar qabul qilganmisiz? Yo'q. Prostitutkalarga borganmisiz? Yo'q. 1-dan 10 gacha seksda o'zingizni qanchaga baholaysiz? 15. Siz g'ibatchimisiz? Yo'q, g'ibat qilmayman. O'rtoqlaringiz ichida g'ibatchilar bormi? O'rtoqlarim ichida g'ibatchilar tiqilyapti. Siz tez-tez yolg'on gapirasizmi? Yo'q, kam yolg'on ishlataman. Razmer ahamiyatlimi? Razmer ahamiyat yo'q, harakat zo'r bo'lsa bo'ldi. Siz shahzodamisiz? Ha, o'zimni uyimi shahzodasiman.